Navoiy viloyatida xonadon hovlisining birida tilla topildi. Konimex tumani Do'stlik mahallasida yashovchi fuqaro hovlisida yer og'darish chog'ida yerdan xumcha, ichida esa tillo tangalar topib oladi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, xumdagi tilla tangalarning umumiy og'irligi taxminan 1 kilogramm atrofida. Lekin ushbu topilmani uy egasi davlatga topshirish niyati yo'qligini bildirmoqda. Batafsil muxbirimiz lavhasida. Men o'zi uyda umuman ish qilmayman. Bugun qandaydir ilhomim kelib ish qildim. Огород da ishladim. Tilla topib olsam bo'ladim. Tillani shunday qo'limga olsam, mana bu shaxslar paydo bo'lsa bo'ladim. Bir narsani aytay. Nasha topsang, seni bo'yningga qo'yishadi. Tilla topsang, davlat mulki deydi. Uni ustiga nima tushunmadim. Mana bir raqam berib qo'ygan. Menga nima kerak bu? Mahalla qayerga qarayapti? Menga qarab tushundir, mahalla qayerga qarayapti o'zi? Olib ketamiz, musodara qilamiz. Tillonimi? Ketasan. Ko'rdingmi? Tushuntiringlar bunga. Qayerga qarabsizlar? Bu mahallaga 10 yil oldin rais bo'lganman. Bu odamga bas kela olmadim. Menimcha bundan keyin ham hech kim bas kela olmaydi. Xudosi bas kelmasa, bandasi bas kela olmaydi bunga. Bu tentak bu. Buni temir daftar tugul, ayollar daftariga kiritmaslik kerak. Mana ko'ryapsizmi? Nima degan gap bu? Davlat odamlari kelib, davlatning narsasini so'rayapti. A bu o'zicha uyiga yashirib qo'yib, o'zicha "Men bermayman, bu meni narsam" deydi. Nima degan gap bu? Ya?